O'ta arzon narxlarda Jersey породали g'unajinlar. Порода Jersey, живой вес 370-380. Narxi qiziq bo'lsa, bitta like bosib qo'yinglar. Bu video butun chorva ishqibozlarga borishi uchun tarqatib qo'yish, like bosish esdan chiqmasin. Давай, videoni ko'ramiz. Jersey bilasizlarmi? Мясной порода, мясной. Go'shtga. Judayam ko'p talablarga binoan Jersey порода, bular bo'g'oz emas, bular hali g'o'najin, 370-380 kilogramm живой вес ga ega тёлки, ya'ni g'o'najinlar. Bu порода, bilasizlar, go'shtga. Buni agar simmental bilan yo Grenford bilan chachishtirsanglar, ya'ni qo'shsanglar, judayam zo'r, judayam bomba darajadagi g'o'najinlar yo buqachalar kelib chiqadi. Jersey, bilasizlar, judayam suti ham yaxshi и go'shtga ham yaxshi bo'ladigan порода lardan biri. Talab bo'lsa, O'zbekistonda yozib qo'yasizlar. O'zbekistonda Jerseyni suyishadimi, suyishmaydimi? Kommentariyada har bitta odamdan izoh kutib qolaman. Xudo xohlasa, keyingi videomiz anguslar haqida bo'ladi. Anguslarni ko'rish uchun bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqangi chiroyli chiroyli порода lar chiqarishda davom etamiz. O'zbekistonga минимальный заказ 30 ta, qolgan 30 tasiga klient topgan holda, bo'lmasa 60 ta. Bo'g'ozlardan bo'lsa 33 ta bo'g'oz sigirlar, katta sigirlar bo'lsa. Bularni narxi 300 rubl, 300 rubldan kilogrammga o'lchanadi. Общий O'zbekistonga borish narxini ekranda ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Qimmat bo'lsa, qimmat deb yozib qo'yinglar, arzon bo'lsa, arzon deb yozib qo'yinglar. Вообще так, Jersey порода ga qiziqadiganlar bormi? Borsa, bu videoni tashlab qo'yish eslaringizdan chiqmasin.